Orta ola mol bozordan çıktık. Mana endi dehqon bozoriga qarab yurish qilamiz. Har doim gidek. Mana shu mehnatni burilishidan yangi rizqorni bu yoqqa ketamiz. Ey, yetdiga. Odatda mana shu yerdan tursilardi. Yo'q, bozor kamaygan, yo'q, bular ko'paygan. Mana shunday betartib bo'lib ketdi. Yo'l ochib bo'lmaydi bu yog'ini. Odam yursinmi, araba yursinmi, mashina yursinmi, men tushunmadim-da. Yo'q, bular ishlamaydimi? Men mayli, biz ko'rdim, mana akamiz tiqilib qolgan mana o'rtasida. Mashinalar mana shu yergacha yetib ketdi, mana yergacha. Ey, pomidor qanchada? 17000. Bodringchi? 12000. Gulkaramchi? 3000. 3000 mana. Sabzim bu. Qanchadan aka? Sabzim 30000 mana bir xalta sabzim. Aka qanchaga oldingiz? 47. 47. Qanday sizlar, zo'rmi? Qancha aka bu xalta? 15000 bo'ldi aka. Papa 15000 aka. Papa 15000. Ishga ham molga ham chiqaradilar. Ishga ham molga ham. 15000. Mana bugun arzon bozor. Dollar tushdi. Dollar tushdi. Yemlar qolib ketmasin ha. Ey, gav yo'g'ida. Nima yangiliklar aka bunda? Bug'doylar qancha bo'ldi bug'doylar? 4000 so'm bo'lgan. Ey, bug'doy 4000. Makkachi, makka ham 4000. Makka 3.5000 so'm bo'lgan. 3.5000 so'm. Sabzi. Piyoz qancha piyoz aka? 3000 so'm. 3000 so'mmi? Ha. 3000 so'mdan deydi. Aka qancha bor shunda? Bor, bir tonna bor. Vodiyga ham dastavga qilamizmi aka vodiyga? Vodiyda sal qimmat ekanda piyoz rost. 3000 so'mdan o'rtoqlar mana so'ragandi menga. Qashirdan mashina qo'yib qo'ydi. Bizda o'zi haligi meva cheva bozorimiz mana shu yerda. Bu yerda lekin o'yin bo'yin o'tkazadigan joy bor. Yangi piyoz chiqdi, yangi piyoz qancha? Yangi piyoz qancha, yangi piyoz? 3 kilo 10 ming. 3 kilo 10 ming mana yangi piyoz. Xo'p. Biz nimani so'raymiz? Olmani so'raymiz. Olma yerda avjida ekan. Eng maydalarini so'raymiz. Aka qanchadan olmalar? 4000. 4000 ham mana kerak. 7000, 6000, 4000, 6000, 10000. 10000 ham mana. Anorlarni so'raymiz hozir anorlarni. Aka anorlar qanchadan? 10000. 10000 anor. Bunisi hammi? 8000 mana dashna o'tdi anorlari. Bu arzonroqlari, qimmatroqlari vasi dahshat. Yong'oq qancha aka yong'oq? 20. 20 ming yong'oq. Oldin mana shu yer, mana shu yergacha bo'lib turardi. Anor vitamini bormi? Hozir kamgina bo'lib qoldi. Bu anor qancha aka? 15 ming so'm anor vitamini. Mana bu vitaminlar 15 ming. 14 dan beramiz, o'ray. Mana bu dom bitdi. Odamlarga tarqatib beryapti o'zi uylarni. Hech bilar aka. Bu sotilib bo'lgan bu. Qurilishdan oldi. Hozir yana bu yerga bitta tushadi bunaqasi. Dom ketdi. Kartochka piyozlarga o'tamiz endi. Chiqdik bu yoqdan. Kartoshka piyoz odamlarda ko'pchilik yozgan, aka deydi, pastaroq yuring degan. Mana 3 kilo 10 ming aka kartoshka. Tashqarida. Qancha bo'ladi aka bu? 19 bo'ladi. 1 million 900. Qancha oldingiz? 1 million 900 ga oldim deydi. Xo'sh, sharrama. Xo'sh. Ana piyoz so'raymiz hozir xaltasidan. Aka piyoz qancha bo'ldi? 3.5. 3.5 ming piyoz. Kartoshkachi kartoshka? Aka kartoshka? 3 ming. Kartoshka 3 ming. 3 ming. Sabzichi sabzi? 3 ming. Sabzi ham 3 ming.
Piyoz ham, kartoshka ham, sabzi ham 3000 gani. Ana o'zimizni inshaalloh. Aka inshaalloh qanchadan inshaalloh? 5000 so'm. 5000 so'm ana inshaalloh chiqqan o'zimizda. Kilosi 18000 gani. Xom. Dehqon bozor. Chiqarsa bu yerda chetdan keladi. Optim tuxum mana shu akamiz bir cho'ldan nima ochgan, ptitsni fabrika ochgan lekin tuxumlari rosa ko'p dostavka ham qilib beraman deyaptilar, olaman deydiganlarga. Qo'y go'shti 70000. Nahnova haqida ham gapiryapsiz. Ha, gapiryapsiz. Nima qilmoq kerakmi? Efekt yo'q aka, lekin sezoniga qarab hamma narsa ko'tarilib ketyapti-ku. Ha, bu yordam qilingiz. Kelinglar mana 70000 qo'y go'shti. Qo'y go'shti 70000 mana aka, so'raydiganlarga 75000 deydi, mana 70000 suni sotilyapti. 70000. Qanday bo'ldi? Kelinglar. Bular qachon hayrat qiling. Ketdik bu yog'ini. Xo'p, mana kamazlar hammasi chetdan bir kunga keladi. Ular doz katta katlarning zo'rmi? So'rab olamiz hozir. Qanday o'zi? Kartoshkani bir so'raylik. Aka, kartoshka qancha? 3000 so'm. 3000 so'm. Kimga kartoshka? Sizga kimdir so'ragan, piyoz so'ragan, piyozni bir so'raylik. Piyoz qancha piyoz? 3000mi? 3400, 3.5. Qancha bu? Aka piyoz qancha? 3000 aka uyga borib qovurib ichida. Ana aka 3000 uyga borib qovurib berar ekan. Shundan. Lekin bitta aka telefon qildi Andijondan. Haliga bizga piyoz ko'p kerak dedi. Sabzi qancha aka? Sabzi 3000. Bu bozor faqat sabzi ko'tarib. Tog'i nechta bo'lgan? 2800. 2800. Termi yaxshi qancha ekan? 3000. 3000. 3000 so'm. 3000 so'm. Bu yangi piyoz mana. Yangi piyoz qancha? Ha, Anvar aka. Yangi piyoz 3000 so'm mana. Yangi piyoz 3000 so'm. Bu qolib ketmasin bu? Bu qolib ketmasin bu ya? Malladiz aka. Yangi piyoz. Piyoz qancha piyoz? 3 kilo 10000 aka. 3 kilo 10000 mana 3300 dan. Xo'p, yana kimda qanday savol bor edi bilmadimmi? Rediska. Ko'raymiz hozir. Shu gurunchlarni so'ra beraymiz shu gurunchlarni. Opa, lazer qancha lazer? Bunda bular chopa? 9000, 8000, 7000, 6000. 9000, 8000, 7000, 6000 har xil. Keyin nimadir degandi, ko'chat degandi menga. Hozir ko'chatni ko'ramiz, ko'chat. Kelinglar, qo'y go'shti 70000 bo'ldi. Qo'ydiring. Banan 19000. Kalendar ikkitasi 1000 so'm. O'rtasi 2500 ta. Paketchalar 2500. Qaraqa zo'rmiz. Hazırlıklı panoramayı
Bugün çıkarıyorsun, ben çıkarıyorum. Ne var, ne demek namına gelsin? Aziz Jabbar. Aziz Jabbar. Şirin sen şehir geç, şirin. Nerede? Bana. Bana? Bana kanca? 18 mi ya? 18 mi ya? Tek tek hafta bana. Bol sarhane. Bol ya. Bol. Yerge turma. Bol yerge, bol bana. Yerge turma, ortağını tosma. Bol verdim. Ko'chatlar qanchadan opa? 30 ta sakajon. 5 ming mi? 5 ming deb bering. 30 ta 5 ming mi? 30 tasi 5 ming. Opa, pomidor qancha pomidor? 18 beradi. Tortib beribman kerak. 18 ming. Bodangni ochib beradi. Tortib berish 18 ming. Yo'q, ana bodring 11 ming so'm ekan, bodring ham chiqdi. 11 mingga ham bodring bor. Çukuru kança çukuru? 4000. Bağı 4000. Çukuru bağı 4000. Dastur. Ana şey dehqon bozor bu tutdi ya. 5000. Aziz Jabbor. Ana siz bag'ramaga o'rinsiz. Ana yana. Bodring qancha ekan bodring? 11 ming. 16 ming, 17 ming ham baram bor. Haydar tog'ingiz? Bo'lmadingmi? Qo'y boraman tog'a. Bozorda odam kam lekin mana. Nima bo'laydi? Qartimni taxlari qimmat bo'lib ketding. Azr deb qo'ying. 15 ming 14 ming. 14 dan beradi. 14 dan beradi. Mana hamma narsa o'ziga arzon deb qo'ying. Mana shu chechamni ham qo'ying. Shakar qancha shakar? Shakar 11 ming so'm. O, mana ko'pchilik so'raydi shakarni. Shakar novod 15 ming so'm. Novodlar 15 ming so'm. Yo'q, yo'q ham sizda. Yo'q ham bormi? Yo'q, mana bu tarafga o'tasiz, optimlar bor, arzon. Zo'rmisizlar? Sog' bo'ling. Charchamayapsizlar? YouTube da qachon beramiz? Bugun kechgan. Dehqon bozorida. Bo'g'anays. Ta. İnşallah, lekin. Abi dur şundan gel. Pancakta şikayet çıkın. O çıkın, ne oluyor? İnşallah. Amma joy inşallah. Evet. Kalendarı bor yo'q menga. Kalendarda ham lekin pul qilishdi-da, pul. Osh bo'lsin lekin. Aytadi, biznes deydi, o'rgangan qilsin deydi. Bir oy oldin ham chiqarib sotuvdi, ikkinchida, uchinchida deydi ro'zani. Lekin ro'za ikkinchida bo'lib qoldi. U sotilgan kalendarlar uchini ko'rsatgan. Ne yapıyorsun? Ben bir adam olmasın herhalde.
50 ming so'm, 55 ming so'm, 50 ming so'm mana. Ko'pchilik aytadi, 50 ming so'mga go'sht yo'q deydi. Mana 50 ming so'mga go'sht. O'rtoqlar mana. Aldashmas, kelib olaveringlar. Chiqardi odam yo'q edi. Hamma odam tashqarda. Bachan og'zi. Sen kandaysan? Salam deb qo'y, oshna. Kimsan? Yo'q, oshna. Qarasan. Tinchib o'tadi, u uxlagan payt. Kelinglar. Assalomu alaykum, keling. Hamma odam tashqaridami deyman da. Jahon. Mana yanga. Banana hamma narsa sotishga o'tgan hozir. Orada oldu. İç kilo. Şu yarım. Ko'pchilik aytadiki, o'zimizda kiyim-kechak qanday deydi o'rtoqlar. O'zim ham mana shu yerdan kiyim-kechak olganman 5-6 marta. Xohlagan assortiment bor. Denovdan arzon, chunki bu yerda ham Toshkentdan keladi o'zi polni. Kirib hayron qolganman o'zim kirib. Kiyim-kechak ham bu yerda dahshat. Qancha? Qizlarni kurashim chiqdi. Qizlarni chiqardim kurashni. Dehqon bozordan chiqdik. Aylanib. Qanchadan bo'ldi bular? 1 million 200 mingdan. Ayting, ayting. 1 million 200 danmi? Ha. Oldarsizmi? Ha, aytasizmi? 1 million 200 dan opdan akamiz. Olib ketdi endi bu yoqqa. Bitta akadan. Ketmon olishim kerak. Mashina keng qilib qo'ysa ekan. Nimani bir chiqaring deganida menga. Odamlar istiyam yo'q da. Qancha rediska? 5000. 5000 so'mga kilosimi? Ha. 1 kilosi 5000 so'm. Ichka arava o'tki olgandek o'tgan safar. Nimanida o'tdi menga odamlar aytadi. Istiyam yo'q da. $25 tirik bola. Bunlar $80,000. Ko'rsat. Yo'rimiz aka. Los keldi, kiyim kechak keldi, hamma joy kiyim kechak. $20,000 dedim. Qanchadan aka bular? $15,000. $15,000 so'm mana optimga maykalar $15,000 so'm. $15,000 so'm. G'oppor akamiz o'tiribdilar mana. G'oppor akamiz mush ko'rsatyaptilar meni. Lekin o'tgan bozorga qaraganda bu bozor o'sha avjida. Shu dahshat. Aka Karim zo'rmisiz? Rahmat, rahmat. Butun Sankt-Peterburg hammaga salom. Oling zo'rmi, tinchmi? Zo'r. Akajon chaqirdi. Aka Karim deydi. Shunda deydi.
Versam sehrli pichoqlar. Yetding hozir. Bu pichoqlardan nimani kiysamiz? Bizni kecha oldingku, o'shandan-da. Universalni pichoqlar. Har doimgidek o'tin. Inay, ota shunday shunday ekan. Aka o'tin qancha? 1.5 million deyapsiz. 1.5 million. Yong'oq ekan, o'rek ekan, hammasi. Ha, kimdir so'ragandi menda. Jasadiga qara. To'g'ri, limonlar qanchadan? 70 dan. 70 ming dan, ha? 35 dan. Kimdir so'ragandi menda, mana telefon raqami 90134 80 necha? 7 mi? 8724. 8724 mana akay. Aka, uyimga ko'chat ekaman deydiganlar bor-da, telefon qilaversin ha sizga. Telefon qilaversin. Telefon qilaversin, akamiz ko'chatlar bilan shug'ullanadi, mana limon, apelsin, ha, hamma ko'chatlar. Ha, bemalol telefon qilasizlar. Shundan ham so'ragandi kimdir meni. Kimdir gul so'raganmidi, qayerdadir gul bor deganmidi. U nargi tomondanmidi, mana bu tomonni gul so'ragandi-da. Ulug'ni qanchaga oldingiz? 240. 240 qoplan ekan Zuloqjon. Ana gullar. Ey gullar qanchadan gullar? Qaysilari? Mana ulari. 4000, 3000 tuvagli, har xil. Ko'ra, uning farq guli mana oq. U kala. Qancha u? 5000, 4000 katta katta tomirli. Mana shu yerda ham gul do'kon bor ekan yonda. Yuring, qop ketmanglar, adashib qolasan. Makka bug'doylar so'rab ketamiz mayli bir. Aka bug'doy qancha bug'doy? Mana bir qat turni olaman. Ha aka. De bularni. Bug'doy 4000. Makkachi? Yo'q, 10 kilo olaman. Makka. Makka 4000. Arpa charpa? Arpa 4.5 ming so'm. Makka zo'r. Mana shu tomonda makka siya zo'r 600 dedi. 3600 ga makka bor ekan. Eshitib qoldim. Qancha makka bo'ladi? Qancha u? Qancha aka u? 3800. 3800. Mana shu tomonda makka sotiladi. Charchamayapsizmi aka? Oz kelaman. Fetishni probka bo'ladigan joy mana shu. Bir marta ana shu yerga ana gay akamiz keldi. Gay akamiz оформление qilyaptilar. To'g'ri qiladilar ularni. Yopishtirda chiqish kerak. Hammasini olish kerak. Mana shu yerdan shunday turskan edi. Odam mazza qilib yurgan edi. To'ppa to'g'ri. Odam yursinmi, mashina yursinmi, g'ani yo'q ekan ko'rsatadi. Telefon bozor har doimgidek avjida. Telefon o'zlariniki, xohlagan narxini qo'yib sotish mumkin. Bizni bugungi nimamiz tugadi. Havoni ko'ryapsizlar, asta-asta ko'chalarga ham yurishni qilamiz. Oh, bu yoqlarim to'lib ketdi mashinada. 80 ming yo'q turadi. 4 kilo qancha? 4280 ming yo'q turadi.